Chiqardim. Aylanma zarba. Yaxshi. Va takedown amalga oshyapti. Bekmamutga o'tib ketadimi? Kerak mana shunday zarbalar. Yo'q, bermadi. Tez fursatda oyoqqa tura oldi Usmonov. Ha. Yaxshi tayyorgarlik ko'rganligi bilinib turibdi Qirg'iziston vakilini. Demak, ham raqib bilan, ham auditoriya bilan ishlay olyapti qirg'izistonlik jangchi. Ya'ni kerakli vaqtda arenaga ham murojaat qilib qo'yyapti. Shohrux ehtiyot bo'lish kerak, raqib tajribali ekan anchagina. Low kick, aylanma zarba o'xshamadi. Mana bu yerda bildirib qo'ydi biroz. Shohrux ikkita jang o'tkazgan va har ikkisida g'alabaga erishgan do'stlar. Aziz Usmonov esa 7 ta jang o'tkazgan va 4 ta g'alaba. Ha, tajribaliroq Usmonov. Halil Mayev jangni diqqat bilan kuzatmoqda. Anchagina tajribali mutaxassis sanaladi. Bilasiz, ushbu mutaxassisni Oktagon ligasi janglarini boshqaradi. Va mana Mangu ligasida ham faoliyat olib bormoqda. Aylanma zarba raqibdan endi javoban. Low kick va o'sha chapdan yo'naltirilgan qo'l zarbasi aniq tegyapti ko'pincha. Shu zarbadan ehtiyot bo'lish kerak Shohrux. Birinchi raund deyarli oxirlayapti. Deyarli 30 soniyadan ozroq vaqt bor. Oh, zarba mana bu yerda yaxshi zarba bilan. Qarama-qarshi zarbalar. Davom etsa bo'ladi. Hakamlar yo'q. Ketma-ket zarbalar va referi aralashyapti do'stlar. Texnik nokaut. Ajoyib g'alaba oldingi g'alaba. Shohrux To'raxonov do'stlar. Juda kuchli zarbani o'tkazib yubordi Usmonov. Umuman hozir shu ko'ziga jarohat bo'lgandek tutgandi o'zini, lekin referi jangni to'xtatgani yo'q. Shu sababdan o'zini bo'sh qo'ymasligi kerak edi. Ayb o'zida, bu MMA qoidalarida bor va Nursulton Ro'ziboyevning g'alabasi ham bor mana shunday. Agar eslasangiz, hammasi qonun qoidaga rioya qilingan holda qozonildi. Lekin Aziz Usmonov yomon harakat qilmayotgani qaysidir ma'noda.